Ishonch, zamonaviylik, qulaylik, har biri shu smartfonda mujassamlangan. Galaxy Note 10. Qarang, endi sizni qo'lingizda ilhom, samimiyat va hayotingizni noyob varianti. Bu Note 10. Hayotingizni yangi cho'qqilarga olib chiqing deydi-ku Note 10 bilan. Bu smartfon ishbilarmonlarning smartfoni. Bu smartfon yangi avlod kompyuteri deb atalgan o'z davrida. Qaranglar, smartfon idealligiga e'tibor beringlar. Smartfonlar ikki xil rangda, aura rangda va qora rangda. 12 256 lik atigi 200 dollardan, miykalari официальный ro'yxatdan o'tgan, ekranlari qayrilgan, o'ta мощный AMOLED displeyga ega, компактный aytasizlar, Note seriya katta bo'ladi, lekin bu ixcham Note 10 seriya hisoblanadi. Biz sizga har doim shunaqa qulayliklarni eng arzon narxlarda taqdim etamiz. To'g'ri, buni 155 lisi ham bor, u A minus holatda, bu A plus. Bu topilishi imkonsiz, bu sifatni qadrlovchilar uchun, sifat muhim bo'lgan mijozlar uchun.